Assalomu alaykum, e'tiboringizda Nazar haftalik ma'lumot dasturi. Bu dasturimiz orqali o'tib borayotgan haftaning muhim xabarlariga birgalikda nazar tashlaymiz. Studiyada Davron Nasibxonov. Bugungi dasturimizda hukumat Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining 1,5 yilda amalga oshirgan ishining xulosasini chiqardi. Natijalardan qanoatlanmagan parlament deputatlari hukumat rahbarini iste'foga chiqarish talabini qo'yishdi. Endi Qirg'izistonda garovga qo'yilgan xususiy mulk himoya qilinishi mumkin. Qonun loyihasini Jo'g'ri kengash o'rganmoqda. Qishda bo'z uyda o'qigan o'quvchilar endi xavfli maktabda. Avval ota-onalar bolalarini shamollab qolishidan xavotirlangan bo'lsa, endi bino qulab tushmasmikin deb qo'rqishmoqda. Internetda o'spirimlarni o'limga undovchi virtual o'yinlar tarqamoqda. O'yin tuzog'iga tushganlar O'sh shahrida ham ro'yxatga olindi. Uy-joyni sug'urtalash ishlari Jallabodda sust bormoqda. Dasturimizni boshlaymiz. Aviahalokat sababli uysiz qolganlar vaqtincha uylarga ko'chiriladi. Jabrlanganlarga ijaraga uy topish quyidagi mahalliy hukumatga yuklandi. Bunday qaror samolyot halokati bo'yicha hukumat komissiyasining yig'inida qabul qilindi. Vitse-premyer Muhammadqali Abdulg'aziyev qisqa vaqt oralig'ida uysiz qolganlarni ularni ishlagan joyi va bolalarning maktabiga yarasha vaqtincha uylarga ko'chirish vazifasini berdi. Ota-onasi qolgan bolalarni o'qitishni esa Asiti Turk aviakompaniyasi o'z zimmasiga olishini bildirdi. Falokatda jabrlanganlarga yordam berish davom etmoqda. Aholidan gumanitar yordam So'quluq rayon ma'muriyatida saqlanmoqda va 11-fevralda tarqatila boshlanadi. Moddiy yordam bo'yicha hukumat komissiyasi tomonidan ochilgan hisobga bugunga qadar 60 million so'mdan ortiq pul tushdi. Eslatib o'tsak, 16-yanvardagi Boeing 747 samolyotining Dacha suv qishlog'iga qulashi natijasida 39 kishi qurbon bo'lib, 27 turar joy vayron bo'lgan. Hukumat Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining 1,5 yilda bajargan ishining natijasini chiqardi. Unga ko'ra, Rossiya bilan tovar almashish o'tgan yilga nisbatan 958 million dollardan 748,6 million dollarga yetgan. Xitoy va Qirg'iziston o'rtasida esa tovar almashish 2016-yili 10% ga ortgan. Biroq ishning natijasi deputatlarni qanoatlantirmaydi. Shu sababli hukumat bilan ayrim xalq vakillari orasida kelishmovchilik bo'lib, Sooronbay Jeenbekovni iste'foga chiqarishni aytishdi. Batafsil navbatdagi lavhada ko'ring. Hukumat ishlayotamiz. Andaga luq qila. Ishlayotganimda ishlay qolavi. Men hozir aytaman. Biz aytamiz. Xalqni ko'rib o'tadi. Manaka bir so'rovga javob beradigan yo'q konkretno. Xudo xolasa deb. Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqining 1,5 yil ichida amalga oshirgan ishlari xalq vakillarining tanqidiga uchradi. Muhojirlarning pul o'tkazishi o'tgan yilga nisbatan 18% ga ko'paygani bilan davlatning umumiy eksporti aksincha 18% ga ozaygan. Ittifoq shartiga ko'ra 1 yilda 10 ming ishchi o'rin tuzib, aholini tilagini bajarish ham hukumat nazaridan chetda qolgan. Qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Demak, qo'lingizdan hech narsa kelmaydi. Sizning so'zingiz bilan hukumat cho'z atmay qilmayman. O'taman hukumat cho'g'sin. Amalga oshirilgan ishlar natijasi yaxshi ekanligini hukumat rahbari Sooronbay Jeenbekov ta'kidladi. Bunga kichik ishxonalarning ishi jonlanganligini misol keltirsa bo'ladi. Ittifoq ta'sirida savdo aloqalari jonlanib, 2015-yilga nisbatan iqtisod tarmog'i o'tgan yilda 3,8% ga ko'paygan. Rossiyadan bo'lingan 200 million dollarga baza postlari, o'tkaruv punktlari va laboratoriyalar jabdurlar bilan qamsiz bo'ludi. Manas, O'sh, To'rg'at, Erkeshtam o'tkaruv punktlari yana 7 veterinarlik kontrolli punktlar jabdildi. Hozirda Rossiya Qirg'iziston jamg'armasi yangi biznes boshlashni xohlaganlarga kredit berish masalasini ko'rib chiqmoqda. Deputat Baqit To'rabayevning so'zlariga ko'ra, sarmoyadorlarning kelishi ozaygan. Bunga xalqaro talabga javob bergan laboratoriyalarni qurish kechikayotganligi sabab bo'lmoqda. O'sish bor deb 3,8. Biz boshqa teshonlar javob beradi. Siz qo'ygan masalaga qanday bunday qayq etgan bo'yicha siz o'tmaysizmi? Qirg'iziston ittifoqqa a'zo bo'lish bilan 180 million so'mlik xalqaro bozorga chiqdi. Ilk rejaga ko'ra har yilda meva-sabzavotlardan quritilgan mevalargacha eksport qilish rejalashtirilgan. Quvonuvchi vaziyat hozirda eksport bo'yicha ish olib borayotgan ishxonalarga 6% lik ustama bilan kredit berish masalasi hukumat miqyosida amalga oshirilmoqda. Gelecekte Önerjay'ın özөгүн uşu жеңил Önerjay тармагы түзүш керек. Өзгөчө мына азыр айтып кетпедиби, кийим тигишүү тармагын биз болсо бул жагынан 5 эсе 10 эсе көбөйтсөк болот да. Себеби бизде жанагындай тажрыйбалуу дизайнерлер бар. Анан биздин жанагы тиккен кийимдер азыр таанымал.
Akineyev yengil sanoat tarmog'ining ishini jonlantirish zamon talabi deydi. Sababi Qirg'izistonda tikilgan kiyimlarga rossiyaliklar qiziqmoqda. Agar xalqaro bozorda doimiy xaridor bo'lsa, har haftada yuk yuborishga tikuvchilarning kuchi yetadi. Rossiya ko'pincha bizga Vetrovka. То есть aldaqda suv Ekaterinburgda bunday klimati sovuq kelganlikdan bizga sintifon bilan, juqa sintifon bilan bizga Vetrovka. Bizde жазга kelib turgan Vetrovka kurtkalar zakaz qildi. Ko'p количестводagi. В основном da vay. Futbolkalar bor. Qirg'izistonning ittifoqi a'zo davlatlar bilan savdo aloqasi 16,7% ni tashkil qilsa, eksport qilish ham avvalgi yillarga nisbatan 8,1% ga ozaygan. Shu sabab xalq vakillari hukumat rahbari So'ronbay Jeenbekovning iste'fosini so'rashmoqda. Eng cho'ng jigen bol жерде. Emnege men to'xtatishga qo'ygan premyer ministr. Men сөйлейм, emnege to'xtatganini bilasizlar. Bo'lmasa отставkaga ketkilar. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lganimizga 2 yil bo'ldi, biroq jamoatchilikda bu yillar davomida muvaffaqiyatlarga qaraganda yo'qotishlar ko'p bo'lgani aytilmoqda. Bu haqda iqtisodiy tahlilchi Erkin Abdurazzaqovga savollar berib ko'rganmiz va bu savolimiz Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lib biz nimaga erishdik degan bir ma'noni tashiydi. Bu birinchidan migrantlar uchun bir to'la yaxshi bo'ldi desak bo'ladi. Janovi pensiyalik qamsitov masalasida yo'l bo'lsa страховой полис deb qo'yib o'shalarni olib, ruxsatsiz ele qattiq o'tirib olib, bizning jarandarimiz Rossiyada, Qozog'istonda, Belarusiyada, Armeniyada bunday eng erkin yurib ishlaganga mumkinchilik oldi deymiz. Biroq o'shalar mezgilda Rossiya bilan baş ayağına çeyin yaxshi migratsiya siyosatini ishlab chiqib o'zining qiziqchiligi qo'rg'algandan keyin başına aytib kelatmaymiz mı? Mana o'zimizning o'lkada jumishchi o'rinlarni tuzsak, o'sha jarandarimiz qayta olib kelsak deb. Anday bo'lgan yo'q, potok ko'payib o'tadi. Bugungi kunda har qanday shilto'lar bilan Rossiyaning migratsiyalik xizmati politsiyalari bizning jarandarda 116 ming jaranimiz qara tizimda turadi. İkincisi to'liqqandu Rossiyaning jarandarındaylı bir ishxona mekamelarida ishlab, yaxshi emgak qalib, ishxonalarni tuzib, qo'shimcha jumush o'rinlarini Qirg'izistonlar uchun Rossiyaning Qozog'iston territoriyasida tuzib beraldi degandan olishman. Ayrıca biz için öte geçti okuya, ötken yılı Rossiya Federasyası, Qozog'iston, Belarusya, Armeniya'dan birleşken bayağı tovar jugurtudan, düşkön salıklardan girişeden biz alışımız gerekli 2,8 milyard so'mduk bölümdeki bütçetke çekermeler düşmeye kaldı. Bu degen biz eksport import meselesini jönge koyup alıp ketilgan jokpuz. Shu vaqt oralig'ida ittifoqqa kirgandan so'ng bajarilmay qolgan ishlar yoki to'sqinliklar bo'ldimi va bular qaysilar ekanligini ayta olasizmi deya yana ekspertimizga o'z savolimizni berdik. Qirg'izistonning qiziqchiligini qo'rg'ay turgan borborlik organimiz Moskva shahrida joylashgan. O'sha yerda kimdir ishlab o'tadi deganda dag'i kecha deputatlar aytib o'tishdi. Al yerda tasdiqqan siyosiy jaqdan taqshirlagan bir tanimal salmoqli kishilarni jiberishimiz kerak edi. Biz bağıl tecrübesiz eşlikeni görmegen baldardı eptep-süptep jumushga o'rnashtirgandan jiyintiq ish bo'ladi. Al yerda Qirg'iziston masalani ayta turgan bolsak, adalet to'lasini deb atchat. Masalan, Qirg'iziston o'zi mana soliq kodeksi, baji kodeksi kirib atadi. Jalpı birimlikning alqagında da o'sha yerdan olib kelganda dag'i boshqalar birigib 500 dan oshiqroq har qanday sunuşlarni kirgizsa, bizning Qirg'iziston bo'lg'oni 5 sunuşxona kirgizib tur. Bu emne degandiga chatadi. Qaydigar muomala qilib biz emne olsa shu olsin, o'shol shardan bilan ketaveramiz. Qirg'izlar eштеке chiqarbay, eштеке qilmay qo'ysa dele o'shol o'zining topgan kirishasini beradi deb. Hozir esepli do'st ayrilmaydi degan masala bor. Bizga jo'nile bere qo'ymaydi da. O'shoni aytgim keladi. Dasturimiz davom etadi. Garovga qo'yilgan mulkning narxini adolatli baholash kerak. Sababi banklar pulning bahosini past ko'rsatib, natijada nasiya olgan tomon zarar ko'rayotganini xalq vakili Albanbek Shikmamatov aytib chiqdi. Unda davlat bilan bank orasidagi umumiy mexanizm tuzilib, garov summasiga xolis narx qo'yilishi kerak. Shuning uchun garov to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritish davr talabi deyishadi Jo'g'ri Kengash deputatlari. Taklif qilinayotgan qonun loyihasidagi o'zgartirishlar to'g'risida muxbirimiz hikoya qiladi.
Davlat bo'yicha har bir ikkinchi kishi bankdan kredit olishi so'nggi 3 yil ichida sezilgan. Unga ish o'rinlarining yo'qligi birinchi sabab. Shuning uchun yashovchilar so'nggi chora qatori bankdan kredit olishadi. Bu xalq vakillarini xavotirga solib, davlat va bank o'rtasida umumiy mexanizm tuzib, qo'yilgan mulkni narxini to'g'ri qo'yish bo'yicha o'z takliflarini bildirishdi. Biz sunuş qilgan ereje boyunca banklar qancha qarz bo'lsa o'shani gana alsın deb atабыз. Эгерде 20 ming qarz alsa, проценті мен 30 mingni alıp, ал эми қалған 70 mingdi ошол мүлктүн ээсине кайтарып бериш керек. Ошондо адилеттүү болот, ошондо бир эреже так болот дагы, ошондо жана кардарлар дагы нааразы болбойт. Мамлекетке да нааразы болбойт, эрежеге да нааразы болбойт, банктарга да нааразы болбойт. Shu sabab garov haqidagi qonun loyihasini o'zgartirish xalq vakillarining muhokamasiga qo'yildi. Hozirda birinchi o'qishda qabul qilinmay ayrim yerlarga o'zgarish kiritish taklif qilindi. Agar loyiha qo'llovga ega bo'lsa, bank bilan kredit olgan shaxs o'rtasida adolat o'rnaydi. Garovga qo'yilgan mulk kreditning o'rtacha narxini tuzib 20 ming so'm olgan kishi 100 ming so'm to'lamaydi. Qancha ming odam hozir kredit oldi. Qancha o'shani qancha prosent to'lab atat bayog'i порядочный. Qancha prosent to'lay, qanchasi o'zi bankrot ko'chirib, uyidan ajrab, boshqa mulkdan ajrab qoldi. Qanchasi sottoshib atat. O'shaning bari расчетlarini chiqarish kerak-da. O'shaning bari расчет chiqar, jana zakonni qabul qilayotganda o'shol janaga zakonni ishlab chiqqan taraf Qirg'izistondagi banklarni avalın, qancha kreditni avalın, kreditning платежный способность qancha, o'rischa aytganda, to'lay turgan mumkinchiligi qancha. O'shaning barini analiz qilishimiz kerak. Yangi qoidaga ko'ra kredit oluvchi qarzini qaytarmasa qarorini sud chiqaradi. Sud mulkni bozor narxi bilan belgilab, bank yoki garov markaziga o'tkazadi. Unda xaridor bilan pul beruvchi o'rtasida haqqoniy qaror chiqariladi. Albatta, chet elda ушул көрөк каналар аз болот, эгер өлкөн өлкөлөрдө. Анткени аякта бүт ушул суроолорду банк чечет да. А биздин банктар болсо баягы кыска эле кандайдыр бир тейлөөлөрдүн деңгээлин колго алып, albatta ko'pchilik narsani jasabeydi. Hozirda bunday tenglik yo'q. Pul beruvchi tomon garovga qo'yilayotgan mulkini o'zi baholab narxini oz ko'rsatadi. Natijada noqonuniy harakatlar bo'lib, sud qarorini bank yoki garov markazi foydasiga hal qiladi. Shu sabab bu yerda yuristlar katta rol o'ynaydi deyishadi mutaxassislar. Zakon qabul olish kerak. Aqirqi uyini olganga bo'lboydi deb. Эми bir qırından qayra qarab ko'rganda bank көп эле жактан прибыл таап атат. Кейбирникин ketish kerak. Sharti bo'lmasa, chindab qiynalsa. Garov masalasi ko'pchilik uchun muammo, shu sabab tashabbusni qo'lga olish zamon talabi deyishadi. Sababi ayrimlar so'nggi mol-mulkigacha ayrilib, o'z joniga qasd qilganlar ham yo'q emas. Internetda o'smirlarni o'limga undayotgan virtual o'yin muammosi kuchaymoqda. Bu masala jamoatchilikni xavotirga solmay, davlat xodimlarini ham o'ylantirib qo'ydi. Sababi yil yangilangandan beri o'lkada 15 nafar o'smir o'z joniga qasd qildi. Ko'pchiligining o'limi mana shu o'yinlar bilan bog'liq degan gumonlar aytilmoqda. Shu sababli hukumat ishni tez orada yo'lga solish maqsadida maxsus komissiya ham tuzdi. Bu orada Jo'g'ri Kengash deputatlari masala jiddiy ekanligini aytib, unga qarshi kurashishga militsiya, o'qituvchilar va ota-onalardagina emas, din xodimlari ham jalb qilinishi zarurligini bildirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Ko'k Kit Tinch uy nomli xavfli o'yinga qo'shilganlar O'sh shahrida ham bor ekanligi aniqlandi. O'tayotgan haftada shahar ichki ishlar boshqarmasi o'smirlarni o'limga undagan o'yinga aloqasi bor deb 4 nafar bolani aniqlashdi. Ularning biri shahar maktablaridan birida ta'lim oladi, ikkinchisi esa militsiyaga Ko'k Kit o'yiniga bog'liq xatlari kelayotgani haqida o'zi bildirgan. O'lkada so'nggi kunlarda o'z joniga qasd qilgan bolalarning o'limi virtual o'yinlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin degan taxminlar aytila boshladi. Shu sababli jamoatchilik sarosimaga tushgan. Ko'k Kit o'yini va uni kimlar o'ynayapti? Muxbirimiz bu haqda bayon qiladi. Ko'k Kit yoki Tinch uy deb nomlangan o'yinlar so'nggi vaqtlarda o'smirlar orasida ommalashib, qiziqish yaratmoqda. O'sh shahrida ham ayrim ijtimoiy tarmoqlardan foydalangan o'quvchilar bundan xabardor bo'lishgan. Ularning biri Alina, 17 yoshdagi o'smir, Ko'k Kit o'yini qanchalik xavfli ekanligini bilmaydi. U o'yinga qanday aralashib qolganligi haqida shunday deydi. Kirganimga 3 yilga bo'ldi. Al o'yinda kuniga sen qancha kitob o'qiysan, emne qilasың degan gana so'rovlar keladi. Bilmayman, al men tanishqisi kelib жатабы, qaysi yerdensiň, o'qun qaysi yerde, adresing qaysi yerde degan so'rovlar menden эле kuniga bir mal ochib qo'yam, birden ikkidan эле so'rov keladi. Ko'k Kit deb nomlanib turli hashtag bilan tarqayotgan mazkur qo'sh tirnoq ichidagi o'yin o'smirlarni o'z joniga qasd qilishga targ'ib qilishi aytilmoqda.
Qirg'izistonda yil boshidan beri 15 o'smir o'z joniga qasd qilgan. Ularning sirli o'limi jamiyatda bahs-munozaraga sabab bo'lib, ko'kkit o'yiniga aloqasi bor ekanligi aytilmoqda. Bishkekda tonggi soat 4 da 15 yoshdagi o'smir 4-qavatdan o'zini tashlab vafot etgan. O'smirlarning o'z joniga qasd qilishi bo'yicha hukumat tezkor yig'in o'tkazib, natijada tegishli ministrlik va vedomostva vakillaridan turgan ishchi guruh tuzildi. Ular virtual olamdagi xavfli o'yinlarga qarshi kurashadi. O'sh shahrida mazkur xavfli o'yinga aloqasi bor deyilgan 4 o'quvchi aniqlandi. Ularning biri shahardagi maktablarning birida ta'lim oladi. Ikkinchisi esa militsiyaga o'zi o'yinga targ'ib qilishayotganligini aytib murojaat qilgan. O'yinni tap-taqir hozir Qirg'iziston aymog'iga kirgizbay javob qo'ygan texnikalik мүмкүнчүлүктөр болбой жатат. Bunu негизгиле oyundu чыгарган адамдар биз ойлоп жатабыз, ушу Россия Федерациясынын аймагынан кандайдыр бир сатанисттик бир көз караштарга. Xavfli o'yin bo'yicha o'sh shahridagi maktab o'quvchilarida ham ma'lumotlar bor ekan. Ularning ayrimlari bu borada ommaviy axborot vositalaridan xabar topishgan bo'lsa, ayrimlarning yaqinlarida bu o'yinga aloqasi bor. Sen apa-atаңды өлтүрөм, секирбесең, эжеңи карындашыңдын полныйын өлтүрүп коем, секирбесең дейт даган коркуп 15ке чыккан аке өлүп калыптыр да. Телевизор көрбөй калдык да, үйдө коркуп телевизордон айтышты эле. Биз Инстаграмда удалить эттик, Одноклассник, Фейсбуктарда ошо үчүн азыр WhatsApp эле калды. Сени экитти биз эле эжекелер урушуп атат, ойнобогула деди. Бизи дагы кече көп колдоруна жазып алышты эле, эжекелер бар жок текшеришти. Bu borada o'sh shahar bilim berish boshqarmasi maktab rahbarlari bilan yig'in o'tkazib, xavfli o'yin bo'yicha ma'lumot berilgan. Uning asosida dam olish kunlari ota-onalari bilan uchrashib, tushuntirish ishlari olib borilishi rejalashtirilmoqda. Mana ошол мүмкүн болсо телефонду карматпаганга аракет кылгыла деп, тек гана байланыш каражаты катары пайдалануусун biz hozir aytib жатабыз. Jamiyatda qizg'in bahs-munozaraga sabab bo'layotgan ko'kkit o'yin emas, ruhiy tazyiq. Bu haqda Aqchurok krizis markazining ruhshunosi bildirdi. Shu sabab bu kabi vaziyatga barcha o'smirlar duchor bo'lishi mumkin ekanligini aytishadi. Бардык эле балдар үчүн бул кызыктуу болуп атат. Айтып атпаймынбы, өтө кызыктуу балдар үчүнчү. Ошондой тапшырмаларда атайын иштеп чыгып атышат. Азыр атайын отурган балдарчы. Балдар үчүн кызыктуу, бул оюн катары эле кетип атат. Eslatib o'tsak, bu mazkur o'yin Rossiyada paydo bo'lgan. O'tgan yilda bu kabi targ'ibot ishlardan 15 o'smir o'z joniga qasd qilgandan keyin Rossiya xavfsizlik xizmati uning tuzuvchilaridan biri Filip Budekoni qo'lga olgan. Hozirda Qirg'izistonga bu o'yinga aloqador kimlar ekanligi aniqlanmoqda. Yodingizda bo'lsa, bizning kanal o'tgan yili qishda Bo'z uyida bilim olgan o'quvchilarning muammosini jamoatchilikka olib chiqqan edi. O'sha vaqtda yangi o'quv yiliga boshlangan maktabning qurilishi bitirilib, bolalar issiq xonalarda o'qiydi degan va'dalar berilgan. Aytilganidek, o'quvchilar va'da qilingan issiq joyda ta'lim olishmoqda, biroq xavfli deb Bo'z uylarga chiqarilgan eski maktabda bilim olishmoqda. Oldin ota-onalar bolalarni betob bo'lib qolishidan xavotir olishsa, endi bino qulab tushadimi degan hadik bilan darsga jo'natishga majbur bo'lishmoqda. Sinflar issiq dars o'tishga loyiqlashtirgan bo'lgani bilan bino nurab qolish xavfi xavotirga soladi. Xavfli bino qulab tushmaydi deb hech kim kafolat bera olmaydi. Мектебибиздин жарымы жок болгондуктан бул жагда көчүп түшүп кетип, басып калышы да мүмкүн деп коркунучтар да пайда болот. Ошондуктан коркобуз. Ооба, ошо аз-маз кыйыныраак болуп атат, ошо жаңы мектеп салып берсе жакшы болот эле деген ойлойбуз. Bu arada Qo'jekenen qishlog'ining yashovchilari qulab tushish xavfi bor maktabga farzandlarini yuborishdan xavotirlanishadi. Shu sabab yangi bino qurishni tezlashtirish iltimosi bilan hukumat vakillariga murojaat qilishdi. Jo'natpay qo'ygonga bo'lmaydi, balдар o'qish kerak. Qanday bo'lsa da balдар bilim olish kerak-da. O'qish kerak. Xudoy saqlasin, ham qirsiqlar bo'lib ketsa, ham qo'ptoni bo'lishi mumkin. Bor, mektebimiz shunday jarım-jatisi buzilib qolgan. Qo'pton var, jo'natpay qo'ygonga da bo'lmaydi. Baldarimiz bilim olish kerak. O'shani sizlarga so'ranish, shu mektebni tezlatib bersangizlar. 30 yil avval Hashar yo'li bilan qurilgan Sulton Ibrohimov nomidagi maktabga 2014-yili dekabr oyida Ekotex inspeksiyasi o'qish mumkin emas degan qaror chiqargan. Undan so'ng u yerdagi 300 ga yaqin o'quvchilar bo'zuy va turar joylarda bilim olishgan. Lekin turar joylarda maktabdagi kabi sharoit yo'qligi sabab qayta maktabga ko'chirilgan. Qo'ptoni bor, endi qo'ptondan ayla yo'q. Anan boshqa uylarga borgan menen hal yerda sog' o'zingda bo'lib ketgan, bo'z uylarga, chatirlarga chiqalbaytganmiz qishning kunlari. Qiyinchilig'i neme? Mektepten aralığında barıp kelgenge чейин бир аз сабагыбыздын убактысын гана алдырып койдук, бирок жетишкенге аракет кылдык.
Xavfli binoga o'tishdan avval maktabga yaqin 2 uy qishloq hukumat tomonidan ijaraga olinib dars o'tilgan edi. Lekin sharoit yo'qligi sabab qayta maktab binosiga qaytishgan. Eski binoga yaqin joyda yangi maktab qurilishi boshlangan. Smeta narxi 52 million deb taxmin qilinib, uning 18 million ajratilib poydevori qurilgan. 2 qavatli 250 o'quvchiga moslashtirilgan bino 2016-2017 o'quv yilida foydalanishga berilishi kerak edi. Qurilish ishlari to'xtab qolgan bino qachon bitkazilishi noma'lum. Bu haqda Popon qishloq hukumatidan bildirishdi. Sababi hukumat joriy yilda to'liq bitkazilishni va'da qilishgan. Mablag' yetishmovchiligi sabab boshqa maktab qurilishlari ham to'xtab qolgan. Бүткөр үшін тақ білбейіз. Бирок hareket qilamiz. Себеби дегенде окуучулар дагы, элдер дагы, мугалимдер дагы кыйналып кетти. Ошо айлык мөт өзү деле кыйналып кетти. Тез арада кат даярдап жөнөтүшүбүз керек. Eslatib o'tsak, o'tgan yilda davlat tomonidan 80 maktab qurilishi rejalashtirilgan. Mablag' yetishmasligi sabab 31 tagina qurilish foydalanishga topshirilgan. Qolgan 2017-yilda bitkazilishi aytilgan. Jalolobod oblasida xalqning 1%gina uylarni sug'urta qildirgan. Bu ko'rsatkich bilan oblast o'lka bo'yicha 3-o'rinda. Davlat sug'urta kompaniyasining hududdagi vakilligi ma'lumotiga ko'ra, mazkur jarayon boshlangandan beri 149 mingga yaqin fuqaro davlat sug'urta polisini olgan. Biroq bu past ko'rsatkich ekanligini mahkama bildirdi. Hozirda o'z uylarini sug'urta qildirganlarning ko'p qismi shahar hududlaridagina bo'lmoqda. Qishloqlarda va olis hududlarda uylarni sug'urtalash bo'yicha ma'lumot yo'q. Nima uchun bunday bo'lmoqda? Muxbirimiz qiziqib ko'rgan. Qishloqlarda turar joyni sug'urta qilish 1 yil uchun 600 so'm, shaharda esa 1200 so'mni tashkil qiladi. To'g'istorg'o rayonining yashovchisi Anara Itig'ulova Qirg'izistonda sug'urta kompaniyasidan birinchilardan bo'lib yordam olgan fuqaro. O'tgan yilda bo'lgan kuchli shamol uyning tom qismini uchirib, mazkur kompaniyaga murojaat qilganda chiqimning 30% ni to'lab bergan. Анан кейін мен ушул бирден бир камсыздандыруумдун себеби ушул мамлекеттик кызматта иштегеним себепкер болду деп ойлойм. Бизге камсыздандыруу бөлүмүнөн ушул азыраак болсо дагы пайдасы тиет мүмкүнчүлүк өкмөттүн мүмкүнчүлүгүнөн берип атканына tereң ыраазычылыгымды билдирем. Lekin oblastning boshqa hududlarida sug'urta qildirganlarda bu kabi vaziyatlar ro'yxatga olinmagan. Yer ko'chikdan jabrlanganlar esa turar joylardan sug'urta qildirmaganligi sabab bu kabi yordam ko'rsatilmaydi. Hozirda uyini sug'urta qildirganlarning ko'pchiligi shahar hududidagilar bo'lmoqda. Qishloq va olis hududlarda bu borada deyarli ma'lumot yo'q. Yo'q, ma'lumotim yo'q. Olaylik biz ham olamiz. Yo'q. Yo'q. Doktorda qamsızlandırdыңыздар беле? Yo'q. Ma'lumotingizlar bormi shu bo'yicha? Yo'q. Qilsak bo'ladi, hech kim Jalolobod oblasida o'tgan yilda tuzilgan davlat sug'urta kompaniyasidan aholining 1%gina sug'urta polisini olgan. Shu sabab mazkur xizmat vakillari yashovchilar orasida tushuntirish ishlarini faollashtirishni rejalashtirishmoqda. Hozir bo'lsa 1-yanvar 2017-yildan beri al suda masalasi o'zgacha qirg'oq ministрлигинен boshqa yordam berilmaydi. Agarda g'amsizlantiruv bo'ligi bo'lsa, qirg'iz bo'lib qolsa, shu Gölük bolsa mamlakat tarafından biz tarafdan yordam ko'rsatiladi. Tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, mazkur ish jonlanmayotganligining sababi aholining davlatga nisbatan bo'lgan ishonchsizligi deb hisoblashadi. Shu sabab davlat xizmatida ishlaganlar uylarini sug'urta qildirib, boshqalarga namuna bo'lish kerak. O'zlari mazkur xizmatdan foydalanmay turib, aholini ishontirish qiyin. Agar bu ish amalga oshsa, sug'urta qildirish 1% ga ko'payishi mumkin. Mamlakatga bo'lgan ishonchimiz yo'q. Mamlakatning byudjetida ақша ko'p bo'lish kerak. Ana o'shani yezevini qamsizlantiriladi. Ana o'shanda odamga ishonch bo'ladi. Bugungi kungacha sug'urta xizmati davlat bo'yicha jami 10 kishining uyini qayta tiklashga yordam bergan. Hozirda uylarni sug'urta qilishga targ'ib qilish bo'yicha yangi choralar ko'rilish arafasida. Buning uchun endi soliq to'lash va kredit olish vaqtida turar joyning sug'urta hujjati so'raladi. Ta'kidlab o'tsak, davlat bo'yicha turar joyini sug'urta qildirganlarning ko'pchiligi O'shda bo'lsa, keyingi o'rinda Norni oblastining yashovchilari turadi. Jalolobod oblastidagi mahalliy kengashlarda qishloq hukumati rahbarlarini saylashning so'nggi kuni. Bugun To'xtog'ulning Sariqimish qishloq hukumatida saylov bo'ldi. Jalolobodda umumiy 60 qishloq hukumatida saylov o'tkazildi. Bugungi kunga qadar 59 hududda tanlov bo'lib, uning 51da mahalliy hukumat rahbarlari qaytadan saylandi. 4 qishloq hukumatida nomzodlar tanqis bo'lganligi sababli qishloq hukumati rahbari saylanmadi. Bundan tashqari yana 4 hududda deputatlarning kvorumi bo'lmaganligi tufayli saylov bo'lmagan. Saylov bo'lmagan hududlarda 2 haftaning ichida qayta tanlov bo'ladi. 4 aylık müddetde kvorum bolboy saylov qayra qaldı.
Anan 4 aylık müddetde jana talapkerler ötpey kaldı. Negizgi doğuş ala albay ötpey kalıp, oşondo kayra 8 aylı aymaktın emeleri hazır Vışkadan kayradan emelerin berip atat, kayradan şayloo ötkörülüdü. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti 7 davlatning fuqarolariga viza berishni to'xtatib, o'lka hududiga kirishni taqiqladi. Shu sababli Suriyadan Amerika Qo'shma Shtatlari tomon kelayotgan muhojirlar aeroportda to'xtalib, samolyotga chiqishga ruxsat berilmadi. Trampning bunday buyrug'i havo maydonida qolgan muhojirlarnigina emas, ayrim amaldorlarni ham noroziligiga sabab bo'ldi. 32 yoshdagi suriyalik Nail Zayn ko'z yoshini to'xtata olmadi. Bundan tashqari yana 10 kishi Istanbul aeroportidan AQShga ucha olmay qolishdi. Bunga AQSh prezidenti Donald Trampning 7 o'lkaning fuqarolari uchun 90 kunlik taqiq solinsin degan buyrug'i sabab bo'ldi. Buyruqqa ko'ra Sudanning Suriya, Somali, Iroq, Yaman, Liviya va Eronning fuqarolariga viza berishi to'xtatilsin deb yozilgan. Men vizani 2 kun burun 27 yanvarda alganмын. Andan keyin Turkiya arqылуу Los-Anjelesке uchqanмын. Biroq aeroportda meni vizamni jo'qqa chiqarib, siz ucha olmaysiz deshdi. AQShda esa uning oilasi yashaydi. Улум Amerikanın жараны. Biz бул күндү 2 жыл күттүк. Эми гана баары оңунан келди десек, сириялыктарга өлкө аймагына кирүүгө тыюу салып койду. Undan tashqari AQSh hududiga Suriyadan va boshqa o'lkalardan kelgan qochqinlarni kirgizmaslik qonuni 120 kunga davom etishi mumkin. Prezident apparatidan bildirganidek, bu choralar Amerikaning xavfsizligi uchun qabul qilingan. Bu orada AQShda yangi qonun kuchiga kirishi uchun ko'pchilikdan norozichiliklarni yaratdi. Norozichilik aksiyalari aeroportda va chegaralarda o'tkaziladi. Nyu-Yorkda esa norozi bo'lib yig'ilganlarning soni 10 mingga yetdi. Qozog'istonda o'zgarish kiritilgan yangi konstitutsiya e'lon qilindi. Unda har bir kishi daxlsizlikka ega va qonuniy ro'yxatga olingan ko'chmas mulkni xususiylashtirishga haqli deb yoziladi. Bundan tashqari majlis saylagan xodimlarni prezident imzosisiz hukumat o'zi ishga tayinlay oladi. Shuningdek, prezident hokimiyatni hukumat va parlament bilan bo'lishgani aytildi. Yangi tuzilgan konstitutsiya prezidentning boshqaruv funksiyasini bir qismini hukumat bilan parlament a'zolariga topshirishni o'z ichiga oladi. Parlament tizimida partiya liderining o'rniga emas, saylovchining tanlagan partiyasiga e'tibor beriladi. Unda partiya ro'yxati ochiq e'lon qilinib, saylovda g'olib chiqqan partiyalar orqali yangi boshqaruv tizimi tuziladi. Bunga qo'shimcha parlamentning faoliyatini ochiq oydin jamiyatga bildirib turiladi. Парламенттин мындай укуктарга ээ болуусу алдыга карай өсүүгө чоң өбөлгө түзөт. Буга чейин мыйзамдуу иштерди кабыл алууга парламенттин эч кандай укугу болгон эмес. Кандайдыр бир мыйзамга өзгөртүү киргизүү өтө кыйын болчу. Parlament yoki prezident boshqaruvida qaysi biri yetakchi degan masala asosiysi emas. Parlament tizimida ijro hukumati huquqlarining aksar qismi saylovda yengib chiqqan partiyaga tegishli bo'ladi. Boshqaruv huquqiga ega bo'lgan partiya 1 yil oralig'ida saylovchilarning nazoratida bo'ladi. Belgilangan muddatda partiya xalqning ishonchini oqlasa, saylovchilar qo'llovchi ovozlarni berib, partiya to'laqonli huquqlarga ega bo'ladi. 1 yil davomida nomzod bo'lgan partiya yaxshi natija ko'rsatmasa, saylovdan chetlashtiriladi. Albatta, biylик uchun konkurensiya bo'ladi. Siyosiy atandashuvlar da bo'ladi. Buga har birimiz o'ta qildat muomala qilishimiz kerak. Очень серьезно. Parlament sistemasining natijasida hukumatdagi partiya elning qo'lloviga bog'liq bo'lib qoladi. U bilan birga iqtidordagi partiya faoliyatini samarali bajarishga harakat qiladi deb ishonishadi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi yakshanba nazar orqali nazarlashguncha omon bo'ling.